في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني. Allohning hech kimga ehtiyoji yo'q. Allohning hech kimga ehtiyoji yo'q. Alloh al-Malik. Alloh hech kimga muhtoj emasdir. Sizlar faqirsizlar. Sizlar Allohga muhtojsiz. İnsanlar kibirga berilganlar. Namoz o'qishga majbur emasman, roza tutishga majbur emasman, yoki undan ham yomon. 10 yildir roza tutyapman, 10 yildir namoz o'qiyapman, lekin nima uchun Alloh menga buni bermaydi? Nima uchun? Nima deyapsan? Seningcha Alloh senga nimalardandir qarzdormi? Seningcha Alloh senga nimalardir berishga majburmi? Seningcha Alloh senga muhtojmi? Allohning hech kimga ehtiyoji yo'q. Hech kimsaga ehtiyoji yo'q. Allohning rasuli sahobalar bilan, ya'ni dunyoga kelgan eng buyuk ummatiga o'tirardi. Dunyoga kelib ketgan eng buyuk ummat. Bu mening fikrlarim yoki ulamo va shayxlarning fikri emas. Alloh Qur'onni tushirarkan sahobalar haqida shunday buyurdi. Men ulardan roziman, ular ham mendan rozidirlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahih bir hadisida keladi. Hadisda Rasululloh ashobiylar o'tirgandi. Ularga aytdiki: "Men sizlar ko'rmagan narsani ko'rdim. Sizlar eshitmagan narsani eshitdim." Osmon g'ichirlab ingradi va g'ichirlab ingrashda ham haqli edi. Sahobalar juda hayratlandi. Nima demoqchisiz Allohning rasuli? Osmonning g'ichirlashi nima deganingiz? 7 qat osmonning g'ichirlashi nima degani? Sizlar yaxshi bilasizlar birodarlar. Mashalloh. Chunki bugun endi bizlar bilim va mantiq insonlari bo'ldik. Astronomiya haqida bilgan har narsamiz haqiqatning 1% ham emas. Bizning quyosh sistemamiz, galaktikamiz, millionlarcha galaktikalardan faqatgina bittasi va faqat bizning quyosh sistemamiz, faqatgina bizning galaktikamiz haqida olimlardan biri shunday dedi. Faqatgina bizning galaktikamizda hattoki son-sanoqsiz yulduzlar bor. Bizniki millionlarchasidan bittasi xolos. Boshqa millionlarni qo'yib turaylik. Faqatgina bizning galaktikamizda juda-juda ko'p yulduzlar bor. Bilasizlar, quyosh galaktikamizdagi eng kichik yulduzlardan biridir va faqatgina quyoshning o'zi yerdan millionlarcha kattalikda. Olim aytadiki, agar galaktikamizdagi har bir yulduzga ism berishga urinsak edi, bunga tayyormisiz? 300 trillion yilga ehtiyojingiz bo'lardi va o'shanda ham hamma yulduzlarga ism berib ulgurmagan bo'lardingiz va butun bularning barchasi osmonning birinchi qatida. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam aytadiki, 7 qat osmon g'ichirlab ingradi va g'ichirlab ingrashda ham haqli edi. Nima uchun? Nima uchun yo Allohning rasuli nima uchun g'ichirladi? Bilasizlar, ba'zan bir narsaga katta hajmdagi yuk yuklasangiz, shunda u ovoz chiqarishni boshlaydi. Chunki og'irlikni ko'tara olmaydi. Allohning rasuli aytdiki, 7 qat osmon bundan ortiq yukni ko'tara olmaydi. Bu yuk nima? Aytdilarki, osmonda Allohning o'ziga sajda uchun qo'ygan farishtalari borki, 4 barmoqlik hatto bo'sh joy yo'qdir. Va seningcha Allohning sening pulingga ehtiyoji bor, shundaymi? Namoz o'qib o'qmasligingni Allohga foydasi bormi? Osmonda Allohning Allohga sajda uchun qo'ygan bir malak yo'qki, 4 barmoqlik bo'sh joy topolsang. Farishtalar yaratilgan vaqtlardan Allohning huzurida bo'ladigan vaqtga qadar doimiy bir sajda holidadirlar. Boshqa hech narsa qilmaydilar. Millionlarcha yildir davomiy sajda. Shunga qaramay Allohning huzurida ekan, Allohim bizga rahmat qil, bizni af et deydilar. Senga munosib ibodat qila olmaganimiz uchun bizni kechir Allohim. Senga ibodatimizni barkamol qila olmadik. Sen va men Allohning bizga ehtiyoji bor deb hisoblaymiz. Insonlar nafslariga erk berib, kibrga berilib yuribdilar. Birodarlar, Allohning hech kimsaga ehtiyoji yo'qdir. Allohning kimsaga ehtiyoji yo'q.